Hormanglar, hovli sotiladi, 8 sotik, hujjatlari joyida, hojatxonasi, 19 metr eni, uzunligi 45 metr. Molxonalari, mana bu oxirgi yetmagan uyi. Kimga qiziq bo'lsa, yozinglar. Narxi qimmat emas. TTZ Diadora Korzinkaga bor yo'g'i kilometr ekan. Mabodo o'zinglarni proyektinglarni quraman, mana shu yerda olaman deydigan bo'lsanglar, maktab, bog'cha bor, masjid bir qadam yaqin. Keyin gaz, свет, suv, kadastrlari hammasi joyida. Toza havo, tinch, спокойный mahalla kerak deydigan odamga rosa qulay joy. Yaqinliklarga jo'natib qo'yinglar. Keyin layk bosish esinglardan chiqmasin. Qanaqadir savolinglar bo'lsa, fikringlar bo'lsa, тоже bemalol. Salomat.